Assalomu alaykum. Assalomu alaykum biz uchun qadrli bo'lgan aziz muxlislar, hurmatli teletomoshabinlar. Efirda yana Oydin hayot live dasturi eslatib o'taman. Bugun 29-avgust, seshanba. Assalomu alaykum azizlar. Boshlangan kun hammamizga xayrli, barakali, omadli bo'lsin. Yaxshilikning mukofoti yaxshilikdir deyilgan muqaddas kitoblarimizda yaxshilik qilish esa yaqinlardan boshlanadi. Demak azizlar, har kuni oila a'zolaringizga biror yaxshilik qilishga kech bo'lmaganda ikki og'iz shirin so'z bilan kayfiyatlarini ko'tarishga harakat qilingki, bu harakatingiz o'zingiz uchun ham, boshqalar uchun ham albatta manfaatli bo'lsin, hammamizni birgalikda xursand qilsin. Haqiqatan aziz muxlislar, hozirroq yaqinlaringizga, qamu qarindoshlaringizga, jigarlaringizga qo'ng'iroq qilib, hol ahvol so'rasangiz ham, mana shu yaxshilik hisoblanadi, kayfiyatlari ko'tariladi. Azizlar, mamlakatimizda bayram shukuhi kezmoqda. Yana sanoqli kunlardan so'ng yurtimizda mustaqilligimizning 32 yilligi keng nishonlanadi. Albatta, mana shunday kunlarda nafaqat kattalarning, balki bolalarning ham kayfiyati, jo'shqinligi biram o'zgacha bo'ladiki, hozir buning isbotini ko'rasiz. Studiyamizda Orzu bolalar raqs guruhi. Qani ketdik. Marhamat. Chiroyli. Assalomu alaykum qizaloqlar. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Azizlar, ushbu raqs guruhining hozir rahbarini studiyamizga taklif qilamiz. Aida O'rozboyeva, Orzu bolalar raqs guruhi rahbari. Assalomu alaykum, Aidaxon. Xush ko'rdik. Sizni studiyamizda ko'rganimizdan xush ko'rdik. Hozir Shuhrat aka, bilasizmi, ochig'i mazza qildim. Chunki men ham bolaligimda raqsga qatnashganman. Eng bo'yi baland qiz men edim. Doim solist bo'lib, katta lentalarni taqib chiqardim. Hozir ochig'i sal qoldi bu qizlarga qo'shilib ketishimga. Va orqa tarafida turardingiz? Albatta, o'rtada turardim men. O'rtada turardim. Tushunarli. Aida, kayfiyatlar qanaqa? Assalomu alaykum. Juda ham zo'r, rahmat.
Rahmat. Bugün mana dasturimizni chiroyli raqs bilan boshlab berganingiz uchun sizga rahmat aytamiz. Ishlar yaxshimi? Ijodiy faoliyatlar joyidami? Siz birinchi marta emas, studiyamizda avval ham kelgansiz. Marhamat, bu fursatdan foydalanib yurtdoshlarimizga kun tilaklaringiz. To'g'ri, biz jonli efirdamiz. Shuning uchun bayram arafasida yurtdoshlarimizni, teletomoshabinlarimizni, bizni ko'rayotgan barcha muxlislarimizni tabriklash imkoniyati sizda bor. Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum. Barcha xalqimizni Mustaqillik bayrami bilan tabriklayman. Hammaga sog'-salomatlik va baxt tilayman. Vatanimiz tinch bo'lsin. Rahmat. Rahmat sizlarga ham. Ishlarga omad tilab qolamiz. Bolajonlar, hammalarni sizni ham bayram bilan chin yurakdan tabriklayman. Studiyamizda yana kutamiz, qizlar. Xo'p. Rahmat. Demak aziz asiyli tomoshabinlar, bizni kuzatishda davom etasiz. Hozir navbatni e'lonlarga berishimiz kerak. Albatta, e'lonlardan avval esa qisqagina anons. Navbatdagi sahifamizda shifokor travmatolog Abdulhay Abduqayumov bilan umurtqa pog'onasi, disk churrasi va tizza bo'g'in yallig'lanishi kasalliklari haqida gaplashamiz. Azizlar, agar ushbu mavzu yuzasidan sizda savollar bo'lsa, marhamat, ekranlarda namoyish bo'ldi. Ushbu telefonga qo'ng'iroq qilib, bemalol savollaringizni berishingiz mumkin. Ijtimoiy sahifalarda ham albatta faolmiz. Mana shu ijtimoiy sahifalarga ham o'z savol laringizni yozib qoldiring. Biz imkon qadar dastur davomida mana shu savollarni javobini olishga harakat qilamiz. Demak, bizni kuzatishda davom etasiz. Navbat e'lonlarga. Tomosha qilayotganingiz Oydin hayot live dasturi va biz aytib o'tganimizdek shifokor teleqabuli sahifasini mana endi boshlaymiz va undan avval alohida aytib o'tishimiz kerak. Azizlar, bugungi sahifani tashkil etishimizda Toshkent viloyati Parkent tumanidan Nasiba opa Saymatovaning murojaatlari sabab bo'ldi. Nasiba opa 2 yilcha avval disk churrasi kasalligi bilan og'riganlar, bu kasallikni ortidan juda ham ko'p qiynalganlar. Hozir esa ularning ahvollari juda ham yaxshi. Biz bu haqda bugun batafsil suhbatlashish uchun Nasiba opani studiyamizga taklif etdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Nasiba opa. Shukrlik studiyamizdan, tabassumingizdan bizlar sizdan ko'rinib turibdi. Hozir ahvolingiz juda ham yaxshi. Sog'lomsiz, xursandsiz. Nasiba opa, bilishimizcha siz aynan mana shu kasallik bilan kasallanib qolgansiz, xastalik bilan va bir qancha azoblarni chekkansiz. Mana shular haqida dastavval sizdan eshitmoqchi edim. O'zi qanday boshlandi? Bu kasallik borligining belgilari qanday bo'ldi? Bundan 2 yil avval oyog'im og'ridi, belim og'rib yurdi. Uni bilmadim. Borsam doktorlarga ayağımı dağladı, grija da bitmedi, bilmedim. Ondan 4 ay, 5 ay ayağımı dağlayıp yurdu. Kegim baştanı, bir Kasım'da bir vıraç vardı. Şu bilen, siz emirtege düşün, bu ayağınız bilen dedi, bu iş mümkün olmaz. Belizde dedi, emirtege düştüm, 4 ay grija çıkazı verdi. Nerf sıkıp koygen dedi. Siz hatta ki uziz hem bilmediniz mi? Bilmiyim ben, grijaligini hem bilmiyim ben. Fakat ayağım da yurdu. Kegim belim bilen ayağım ağır yurdu. Kegim o vıraç etti. Emirtege düşüp göreyim, hala dedi. Şunca ağın leçeneyiz, hasar kılış gereyim. Lekin bu mümkün olmaz dedi. Emirtege düşsem, 4 ay grija var, nerf sıkıp koygen dedi. Şu bilen keyin yana davolandim, 3ta joyga bordim, davo bo'lmadi, o'zgarış bo'lgani yo'q. Dori darmon ichdingizmi, mashq qildingizmi, qanaqa davo berishdi? Uje 15 kun ninalar bo'ladi dedi. Bainsalada yotdim, 3 marta joyga, 3ta joyga bordim. Shu bilan foydasi bo'lmadi, bir gram. Keyin shu bilan 3 oy yotib qoldim. Yotgan joyimda ovqatlanib, qishayib o'tirolmasdim. Yotishdan avval og'riqlar har kuni bo'larmi? Og'riq bo'lardi, lekin umuman o'tirib qishi mana shunaqa o'tirolmasdim. Yotgan joyimda birovlar shu stolni ushlab turardim, qiynalib. Shu bilan keyin bormagan joyim qolmadi. Qaradim, lechenelar oldim, foydasi bo'lmadi. Keyin operatsiya qilamiz dedi. Bo'lmaydi dedi. 3ta vrachga bordim. 3 ham bo'lmaydi, operatsiyasiz tuzalmaysiz dedi. Keyin qon tahlillari bilib keling, operatsiya qilamiz dedi Chilonzorda doktorlar. Shu bilan keyin mayli dedimda, analiz topshiraman dedim. Borsam, keling dedi, bizlarda doktorimiz bor, sabr qilib turing xola dedi. Mashinalarni uchratamman sizni dedi. Yaxshi vrach dedi. Yo'q, shuncha tuzalganim yo'q. Bundan buyog'iga ham ishonmayapti menda dedim. Keling, kuting bir past dedi. Parkentga borib ishlab yurgan ekan Abdulhay. Shu bilan ikkilada borardi bizga tomonga, bordi. Kuttum, shu bilan xola tuzataman sizni dedi, operatsiyasiz dedi. Yo'q dedim, men tuzalmayotdim desam, yo'q dedim, men tuzataman, va'da berdimmi, men ustidan chiqaman va'dami, lekin dedi, operatsiya qilish dedi, xavfli dedi, rossa dedi. Shu bilan mayli dedim, aytganlarini, lechenalarini oldim. Mana 3 oy yotgan bo'lsam, yotgan joyimda zo'rg'a o'tira olmasdim, 10 kunda
уже юрдим. Азгина-азгина ўтирдим. Яхши томонга ўзгариш бўлди. 10 кун ичида ўтирдим мана шунақа, азгина-азгина ўтирдим. Насиба бас сир бўлмаса нечи ёшдасиз? 60-даман. 60-дасиз. Нечи йил азоб чектингиз бу? 1 йил 3 ой деганда яхши бўлдим, лекин чидадим ҳаммасига. Олдинга оғриб юрвургансиз-да? Энди оғрибларни сиз ўша ёшим ўтган сари оёқдаги оддий ҳолат бўляпти деб ўйлагансиз-да? Ҳа, энди мен уни грижалига хаёлимда ҳам йўқ эди. Кейин shu bilan bular davoladi, aytgani qilib, mana shu 3 oy yotgan bo'lsam, lekin 10 kun ichida yurg'izdi. Xudoga shukr, minnatdor, rahmatliman, bir umrga minnatdorman, lekin aytgani qilib, mana shu lechinani siz uni oling, xola buni oling, o'zi lechini ham qildi. Hozir o'zingizni yaxshi his qilyapsiz. Yaxshi, mana yurman, Xudoga shukr. Oriqlarchi? Yo'q, olaman lechinalarni, lekin vaqti bilan olaman. Mana aytganim, agar og'rib qolsa telefonlashamiz, lekin hozir ham nazoratdasiz. Biror bir narsa bezovta qilsa darhol shifokorga telefon qilasiz. 6 oyda lechina olaman o'zidan qarataman. Lekin olib yurdim mana baraka topkir, lekin shunda o'zini lechinasi ada bo'ladi. Selmashkaga mayli, xola endi mana lechina ham ada bo'ldi. Mana bundan buyog'iga endi siz mana uni olasiz deb gaplashib, men o'tlarni bilmayman. Lekin o'zim o't ko'rmagan mana olib kelib gaplashtirib, tanishtirib, doktorlar bilan olib kelib, nerv cho'ziladigan krovatlarga tashab ketdi. Yana meni olib borib qo'yadi yarim yo'lda. Adashib qolmay, xola bizni shaharda. Kristikka ishga borsa, men rohatdan tushib minishim kerak boshqaga. Keling, Nasiba opa qarshi bo'lmasiz. Mana shunaqa davoladi mana. Davolanish protseslari, jarayonlarini sizni davolagan qo'li gul shifokorni bugun biz studiyaga taklif etganmiz. Ularni hozir kutib olsak, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Tuzoqmisiz? Marhamat. Shukrdik studiyamizda. Azizlar, navbatdagi mehmonimizni tanishtirib o'tamiz. Shifokor, travmatolog Abdulhay Abduqayumov. Assalomu alaykum, Abdulhay aka. Assalomu alaykum. Mana endi Nasiba opamdan eshitdik, bu xastalik o'ziga yarasha. Biz dasturimizda bu haqda ko'p gapirganmiz. Har sahifamizda mana shu disk churrasi xastaligi, uni oriqlari haqida gapiradigan bo'lsak, shaxsan o'zimizda ham mana shu oriqlar borligiga ham e'tibor berib qolamiz, to'g'rimi? Albatta, mana hozir Nasiba opa siz haqingizda ancha iliq fikrlarni aytdilar va ular xursandlar, minnatdorlar sizdan, juda ham rozilar. Mana shunday paytda bir umrimizga lozim. Boya suhbat boshlashdan avval biz pardozxonada ham Nasiba opa bilan gaplashib qoldik-da, juda ham xursandlar. Mana shunday bemorlarni rahmatlarini eshitganda shifokor sifatida ko'nglingizdan nimalar o'tadi? Avvalo shu haqda qisqacha aytib o'tsangiz. Shuncha yil o'qiganingiz, mehnatlaringiz. To'g'ri. Endi bilasizmi, bemorlarni xursandchiligini ko'rib qisqa vaqt ichida bu narsani o'zimni kechinmalarimni ta'riflash qiyin albatta, lekin harakat qilaman. Masalan, nima desam ekan, endi avvalambor har bir narsa Allohning roziligi uchun qilinadi. Bir bemorni endi Xudoim o'zi dard beradi, o'zi shifosini beradi, biz faqat sababchimiz. Lekin shu bemorni azobini yengillashtirishda, bemorga shifo ulashishda sababchi bo'lganimizni o'zi ham bu katta baxt. Chunki azoblanib turgan bemorni azobini yo'qotish, yurolmay qolgan bemorni yurg'izish, yurishiga xalaqit berayotgan og'riqlarni yo'qotish va shu narsada avvalambor yana qaytaraman, Alloh o'zi dard beradi, o'zi shifo beradi, biz faqat sababchimiz. Shu sababchi bo'lganimizga ham juda o'zimizni baxtiyor his qilamiz. Ya'ni o'sha maktabda 10 yil o'qib, institutda yana 10 yil o'qib, ya'ni 7 yil bakalavr, 3 yil magistratura va undan tashqari 20 yildan beri shu sohada ish faoliyat olib boramiz va shu mehnatlarimizning natijasini bemorlarning tuzalishida ko'rib albatta o'zimizni juda baxtli his qilamiz. Rahmat Abdulhay aka. Bugun biz sizdan so'ramoqchi bo'lganimiz, bu xastalik qachon konservativ yo'l bilan yaxshi davolanadi-yu, qachon jarrohlik amaliyoti bajarilishiga buyuriladi? Bu narsani, bu savolga javob berish uchun ozgina tushuncha berib o'tishim kerak. Disk churrasi o'zi nima haqida? Endi juda ko'p ko'rsatuvlar bo'lgan, bu haqda ko'pchilik tushunchaga ega. Endi bunda olib qaraydigan bo'lsak, mana bu umurtqa pog'onasi. Umurtqa pog'onasi 7 ta bo'yin, 12 ta ko'krak, 5 ta bel hamda 5 ta dumg'aza va dum umurtqalardan iborat.
Umurtqa, mana mana bu narsa bu umurtqa tanasi hisoblanadi. Uni orasida mana tog'aylar bo'ladi. E'tibor bergan bo'lsangiz, ko'k rangda. Umurtqalar o'zaro bir-biri bilan shu tog'ay to'qimi orqali bog'lanadi. Va bu ham o'ziga yarasha bo'g'imni tashkil etadi. Ya'ni umurtqamizni oldinga engashimiz, orqaga engashimiz, yonga engashlarimiz shu umurtqa tanasi orasidagi tog'aylar tufayli amalga oshiriladi. Endi ma'lum bir sabablarga ko'ra, ya'ni og'ir ish faoliyati yoki uzoq vaqt bir vaqtda o'tirish yoki bo'lmasam boshqa bir har xil hayot davomida yoki ish jarayonida kuzatiladigan sabablarga ko'ra insonni yoshi katta bo'lgan sari, vaqt o'tgan sari mana shu tog'ay qavatda har xil o'zgarishlar paydo bo'ladi. Yoshga doir o'zgarishlar yoki bo'lmasam og'ir yuk yuklama tushishi natijasida har xil o'zgarishlar paydo bo'ladi. Bu o'zgarishlar nimadan iborat bo'lishi mumkin? Endi buning uchun chuqurroq tushuntirishga to'g'ri keladi. Mana masalan mana shu tog'ayi, mana shu tog'ayi bunday chizib ko'rsatadigan bo'lsak, dumaloq bo'ladi. O'rtasida yana bir dumaloq bo'ladi. Buni dumaloqning ismini yadro pulpozni yadro deyiladi. Bu esa o'sha atrofidagi narsa. Endi disk churrasi qanaqa paydo bo'ladi, shu mexanizmini tushunmasanglar, o'sha savolingizga javob bo'ladi. Misol uchun mana mana shu narsa o'sha yuklama natijasida, mana mana bu tanalariga tushayotgan yuklama natijasida shu narsa sekin-sekin o'sishi boshlaydi. O'sish emas, boshqa chiqib aytganda sizib chiqadi. Ya, ezilishi natijasida chiqishi boshlaydi. Bu narsa sekin-sekin sekin-sekin o'sib chiqishi boshlaydi. Mana mana bu uje bu grija bo'ladi. Endi grija deb qachon aytamiz? Mana mana shu masofa 3 mm bo'lsa, bu protruziya deyiladi. Protruziya degani grijadan oldingi holat degani. Ana endi bu narsa yana vaqt o'tgan sari og'ir yuk tufayli yo boshqa bir har xil sabablarga ko'ra bu narsani yana kattalashishi, ya'ni masofani 3 mm'dan 4, 5, 6 hattoki 1 cm'gacha bu narsa kattalashishi mumkin. Eng kattasi 1 cm'mi? Undan ham katta bo'lib ketaveradi. Bu qanchada yuz beradi? Uni aniq etish qiyin. Insonning ish faoliyati, insonning og'ir, vaqtida davolanmasligi, sog'lom turmush tarziga rioya qilmasligi shu narsaga sabab bo'ladi. Endi odatda qachon operatsiya qilinadi yoki qilinmaydi? Mana shu grijani o'lchami odatda 5 mm'dan katta bo'lib, 5 mm'dan katta bo'lsa va endi grijani kattaligi 1 cm ham bo'lishi mumkin, 5 mm ham bo'lishi mumkin. Lekiniga o'sha grijani katta kichikligi qaysi nervi qanaqa ezishiga qarab, ya'ni mana shu bel umurtqasidan mana bel umurtqasi bo'lsa, bu yonlamachasiga, bu to'g'rimachasiga ko'rinish. Oyoqqa qarab nerv ketadi. Mana bular ham oyog'im og'riyapti dedilar. Nimaga oyoq og'riydi? Lekin bel og'rimi aksligi mumkin. Oyoq og'rishi mumkin. Oyoq og'rishining sababi bel umurtqasidan nerv chiqadi. Sedalishning nerv deydi ruschalab o'zbekchasiga shu nerv latinchasiga nervus ischiadicus deydi. Ya'ni oyoqni ta'minlovchi nervlar. Abdulhay aka, disk churrasi xastaligi bor insonlarda birinchi alomat o'zi belda bo'ladimi yoki oyoqda? Hammada har xil bo'ladi. Bu grijani qattan chiqishiga qarab. Mana ko'rib turganingizdek, har bir umurtqaning orasida tog'ay bor. Hatto bo'yin umurtqasida ham grija bo'ladi. Chunki agar bo'yindan chiqsa qo'lga beradi. Chunki bo'yindan chiqadigan nerv shoh qo'lga ketadi. Beldan grija chiqsa oyoqqa ketadi. Chunki oyog'i bunda umurtqadan beldan chiqayotgan nerv oyoqqa qarab ketadi. Shuning uchun bemor meni oldimga oyog'im og'riyapti deb keladi. Men travmatolog bo'lgan uchun oyog'im og'riyapti deb keladi. Men aytaman, yo'q, seni oyog'ingda kasallik yo'q deyman. Seni asosiy kasalling belda deyman. Belingda yo'q osteoxondroz bor, yo'q grija bor, yo'q shamollash bor. O'shaning uchun oyog'ingga og'riq beryapti deyman-da. Tushunarli. Abdulhay aka, biz jonli efirdamiz, shuning uchun vaqtdan foydalanishimiz kerak. Teletomoshabinlarimizdan ham savol kelgan ekan. Ya'ni Angrendan Tursunoy o'z savollarini yo'llabdilar. 2 oycha oldin chap oyog'imda
Çov arasında ağrıq payda buldu. MRT kıldırsak, ikide disk çürresi bor ekan. Konservatif davolandim, ancha dori darmonlar oldim. Hozir ahvolim nisbatan yaxshi, lekin o'tirsam yana og'riq paydo bo'lyapti. Yursam va yotsam hech qanday og'riq yo'q. Vaqti bilan bu og'riq o'tib ketadimi? Vaqti bilan o'tib ketadi albatta, chunki hamma narsa o'tkinchi, hayot o'zi o'tkinchi. Endi davolashni to'xtatib qo'yish kerak emas, davom ettirish kerak. Masalan, hozir yaxshi bo'lsa-la 5-6 oydan keyin, ya'ni o'sha davolangan shifokorlariga yana borsinlar. Demek hozir o'zlarini yaxshi his qilayotgan ekanlar, demak u shifokor ularni to'g'ri davolagan. Ya'ni o'sha shifokor qabuliga har 6 oyda borib, ularning maslahatlarini olib tursinlar, chunki bu surunkali kasallik, bu narsa qaytalanishi mumkin. Lekin davoni bosqichma-bosqich davom ettiriladi. Birinchi bosqich, ikkinchi bosqich. Shuning uchun shifokor albatta nazoratida bo'lish kerak va shifokorni o'z vaqtida tavsiyalarni bajarsalar albatta har qanday og'riq qolib ketadi. Tavsiyalar, dori-darmon va mashqlardan iborat. Albatta. Andijondan muxlisimiz savollarini yo'llabdilar. Disk churrasida turnikda tortilishga qanday fikrda? Turnikka tortilish mumkin. Hammaga mumkin. Endi bitta narsada o'sha turnika tortilish yoki kompyuter moslamalar, umurtqani tortadigan moslamalar ba'zi bir holatlarda mumkin, ba'zi bir holatlarda mumkin emas. Uni MRT tekshiruvlarining xulosasiga ko'ra shifokor o'zi etadi. Endi turnika tortilish mumkin bo'lgan bemorlarga maslahatim turnika qanaqa tortilish kerak degan savol tug'iladi. To'g'ri tortilish kerak-da bunda. Uni ham to'g'ri savol berdingiz. To'g'ri tortilish bor. Ya'ni turnika tortilgandan keyin sakrab tushish mumkin emas. Sakrab tushsa battar bo'ladi. Ya'ni tortilganda oyoq bilan oyoq misol uchun osilib turadi oyoq. Oyoq bilan yerdagi masofa qisqa bo'lishi kerak. Iloji boricha tortilib turib sal oyoqni ko'tarsak-chi, yer bilan ko'tarish mumkin. Masalan, turnikdan tushish jarayonida aytaman, baland bo'lishi kerak emas-da, sekin tushish kerak. Sekin tushish kerak. Ya'ni agar masofa baland bo'lsa, tegiga bitta yashiymi yoki bir stulmi qo'yib tushsin. Chunki turnik shunaqa qilingan bo'lishi kerakki, tortilganda oyoq bilan yer masofasi iloji boricha qisqaroq bo'lishi kerak. Sakrab tushsa u battar bo'ladi-da. Sekin tushish kerak. O'zi turnikda tortilish ham shart emas. Osilib tursa o'shani o'zi yetarli. Endi o'shanda ham bemorga turnika tortilish yaxshimi yomonmi uni qattan biladi. Turnika tortilsa ba'zan og'riq kuchayib ketishi mumkin. Demak, u unga mumkin emas. Agar turnika tortilganda bemor o'zini yaxshi his qilsa, u narsa unga mumkin. Demak, kasallikning holatiga qarab turib shifokor bilan maslahat. Shifokor aka, bitta savol bor ekan. Bir tabib churrani shiftga oyoqdan osib qo'yish bilan davolar ekan. Bunga nima deysiz deb o'zlarining savollari. Endi bu narsani misol uchun kimgadir yordam beradi, kimgadir yordam bermaydi. Endi tabibni oldiga bemorlar nimaga boradi? O'sha bemorlarni tuzalayotgan uchun boradi. Lekin bu usul hammaga ham to'g'ri kelmasligi mumkin. Chunki mexanizmi nima? Mexanizmi u oyoqdan osib qo'yadimi yoki boshqa joydan osib qo'yadimi? Mana bu tana bilan bu tanani cho'zish orasidagi shurani siqilib turganini yengillatish bilan. Shuning uchun u tabibni usuli ham kimgadir yordam beradi, lekin kimgadir yordam bermasligi mumkin. Nazoratda bo'lish kerak. Shunday. Bu nazorat shifokor nazoratida bo'lish kerak. Bizda qo'ng'iroq. Assalomu alaykum. Labbay. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Marhamat, o'zingizni tanishtiring va shifokorimizga savolingiz. Qo'qon shahridan ismim Dilaromxon. Savolingiz 53-da. Men bir umurtqam singan. 2 yil oldin shift qo'ydirganman. Sentyabrda 2 yil bo'ladi. Har yam og'riqlarim bo'ladi. Ortiqcha ingishmayman. May oyida lichini oldim. 2 oycha og'rimadi. Hozir yana og'riyapti. Shunga shunaqa bo'lib turadi, men o'zi 10-chi yildan ham og'riqlar bo'lyapti. Tushunarli. Demak, may oyida marhamat Abdulhayka. Yana olganlar, hozir mana 4 oydan keyin yana og'riqlar bezovta qilyapti. Yana qaytarib o'taman, har qanday kasallik agar surunkali bo'lsa, disk churrasi va umurtqa kasalliklari, osteoxondroz yoki disk churrasi yoki protruziya yoki boshqa kasalliklar, bular hammasi surunkali bo'ladi. Shuning uchun operatsiya qildimi, qilmadimi, lichini oldimi, olmadimi, har 6 oyda shifokor qabuliga borib davolanish kerak. Agar 6 oyga bormay, o'sha 3 oyda yoki 4 oyda yana bemorni og'riqlar bezovta qiladigan bo'lsa, yana shifokor qabuliga kelish kerak. Davolash turlari ko'p. Medikamentoz, dori-darmonlar bilan davolash bor, fizioterapevtik davo muolajalari bor, massaj bor, manualniy massaj bor.
o'sha aytganimizda eng asosiy, o'zi aslida eng asosiy davolash bu jismoniy tarbiya mashqlari hisoblanadi. Tushunarli. Demak, siz aytgandek, surunkali kasalligi bor insonlar umrbod davolanib yurish kerak bo'ladi. O'shanda yaxshi yurishadi. Tushunarli. Yana bir savolimiz bor ekan. Bo'g'im kasalliklarini oldini olish uchun biologik faol qo'shimchalar ichib yurishga qanday qaraysiz? Biologik faol qo'shimcha agar haqiqatdan ham o'sha haqiqiy biologik faol qo'shimcha bo'lsa, u yaxshi. Biologik faol qo'shimcha nima degani? O'zi pishivoy dabavka, ya'ni ovqatga qo'shimcha degan. Bizani bo'g'im kasalliklarida ishlatiladigan pishivoy dabavka yoki biologik faol qo'shimchalar tarkibiga asosan hayvon mahsulotlaridan olingan tog'ay to'qimasi, ya'ni xondroitin sulfat, glukozamin degan modda kiradi. Undan tashqari gialuron va kislota bo'lishi mumkin, metil sulfanil amid bo'lishi mumkin va boshqa hokazolar. Ular hozirgi kunda O'zbekistonda ham ishlab chiqarilyapti, yoki bo'lmasam chet eldan olib kelib O'zbekistonda upakovka qilinyapti, yoki bo'lmasam to'g'ridan to'g'ri Amerikadan olib kelingan har xil biologik faol qo'shimchalar bor. Ularga qarshiligimiz yo'q, sababi mana o'zimizda mana nutva chiqdi misol uchun tabiblarimiz har xil o'tlardan bu ham biologik faol qo'shimchaga kiritilishi mumkin. Bu narsaga qarshiligimiz yo'q. Nimaga? Agar odam ixlos qilsa, muhabbat qilsa, o'sha narsani iste'mol qilsa, o'sha narsani Alloh sababchi qilib shifo berishi ham mumkin. Lekin shunday bir ma'lumot ham bor, kimgadir ta'sir qiladi, kimgadir ta'sir qilmaydi. Shuni aytmoqchi edim. Bu narsada individual yondashish kerak. Meditsinada bemor kasallikni emas, bemor odamni, ya'ni har bir insonga individual yondashuv kerak. O'sha siz aytayotgan biologik faol qo'shimcha kimgadir yordam beradi, kimgadir hatto zarar keltiradi. Sababi tarkibidagi moddalar allergiya chaqirishi mumkin, oshqozon ichigida kasallik chaqirishi mumkin va hokazo va hokazo. Shifokor nazoratida bo'lishi kerak. Albatta, albatta. Bizda yana qo'ng'iroq bor, bog'lanamiz. Labay, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum, marhamat, o'zingizni tanishtiring va savolingiz. Men Andijondan, Kamoliddan, yoshim 49 da. Oyog'im og'riydi, quymichim, keyin oyoqlarim yuyishadi. Savolingizni qaytarib yuboring. 49 yoshdalar, oyoqlar. Yoshim 49 da. Bel bilan quymich og'riydi ko'proq. Oyoqlarim yuyishadi qo'lim bilan. Tushundingizmi savollariga? Qaytarib yuboring. Bel bilan quyumichda ekan. Quyilishda. Quyumich sohasida. Quyumich sohasida. Bel bilan quyumich sohasida og'riq bor sizda, shunaqami? Ha. Qachondan beri og'riydi? Bir 5-6 yil bo'lib qoldi. Shu paytgacha hech davolandingizmi? Bir marta davolandim. Foydasi bo'ldimi? Ozgina bo'lib, yana paydo bo'lib qolyapti, yo'q, yo'qolmayapti. Qaysi shifokorda davolandingiz? Nevropatologdami yo travmatolog? Nevropatologda. Xo'p. Endi belingiz bilan quyumich sohasida og'riq bo'layotgan bo'lsa, sizni o'sha belingizni MRT qildirdingizmi? Qildirdim. Grija chiqmadimi? 4 mm chiqdi. Qancha? 4 mm. 4 mm da bu grija bo'ladi. Demak, o'sha asosiy kasalligi sababi grija. Uni eng asosiy shifo sizga ben maslahatim bu jismoniy tarbiya. Qanaqa qilib mashqlarni qayerdan topaman desiz, hozir hamma yerda internet bor. Internetga kirasizda ruschada yozasiz. Lechebnaya fizkultura pri boli v spine deb yozasiz. Har xil jismoniy mashqlar chiqadi. Shu mashqlarni kuchingiz yetganicha har kuni 5-6 yil davomida bajarsangiz, sizda hech qanday kasallik qolmaydi. Shu maslahatim. Savolingizga javob oldingiz menimcha. Agar ko'rsatuvimizni qayta ko'rmoqchi bo'lsangiz, bizni takroriy efirimizni hamda ijtimoiy sahifalarda YouTube'da bemalol ko'rib, mana shu savollarga yana javob izlashingiz mumkin bo'ladi. Albatta, Abdulhay aka, siz bilan tizza bo'g'in yallig'lanishi haqida ham gaplashishni kelishib olgan edik. Adashmasam, gonartroz deb nomlanadi. Shu haqda ham qisqagina. Demak, hozirgi kunda juda ham ko'p uchraydigan kasalliklardan biri haqiqatan ham gonartroz, ya'ni tizza bo'g'imining artrozi. O'zbekchalab aytganda tizza bo'g'imining shakl buzuvchi osteoartrozi deyiladi. Xorijda bu osteoartrit deyiladi, ya'ni bizda artrit deganda shamollash nazarda tutiladi, bo'g'im shamollash. Lekin
artroz, artrit baravar keladi. Ya'ni katta artroz bo'lsa artrit ham, ya'ni bo'g'imda ham shamollash bo'ladi. Artrit degani, artroz degani yemirilish degani. Shuning uchun ular bir-birisiz yurmaydi. Har doim artroz bo'lgan joyda artrit bo'ladi. Lekin artritni, misol uchun yoshlarda, 20-30 yoshlarda artrit paydo bo'lishi mumkin. Jarohatdan keyin, yoki shamollashdan keyin va shu artritni davolamaslik artrozga, ya'ni tog'ay qavatini yemirilishiga olib kelishi mumkin. Faqat orttirilgan kasalliklar turiga kiradimi yoki tug'ma bo'lishi endi tug'ma ham bo'ladi, chunki artroz bu asorat odatda. Ya'ni tug'ma kasalliklardan chaqaloqlarda son suyagini tug'ma chiqishlari juda ko'p kuzatiladi. Ular keyinchalik koks artroz, ya'ni chanoq son bo'g'imini artrozi yemirilishiga olib keladi. Shuning uchun bu kasallik tug'ma bo'lishi mumkin, orttirilgan bo'lishi mumkin. Kasallikni asosiy sababi sog'lom turmush tarziga rioya qilmaslik. Ya'ni aylanib shunga keladi. Da, to'g'ri ovqatlanmaslik, jismoniy mashqlarni kam harakatchanlik, tana vazini ortib ketishi va hokazo. Suhbatimizga hozirgina mana savol keldi. Harakatlanganimda tizzamda doim ovoz chiqadi. Bu xavfli emasmi deb Samarqanddan Farida savol uchun katta rahmat. 46 yosh ekanlar. Bu savol uchun katta rahmat. Juda ko'p bemorlar shu savol bilan menga murojaat qiladi, hattoki yoshlar. Men yana etishdan va savolga javob berishdan to'xtamayman, charchamayman. Bilib qo'yinglar, bo'g'im qisirlashi bu kasallik emas. Agarda u og'riq chaqirmasa, agarda bo'g'im qisirlashi bilan birgalikda o'sha bo'g'imda og'riq bo'lsa, bu kasallik. Agarda og'riq bo'lmasa va faqatgina bo'g'imda qisirlash bo'lsa, bu kasallik emas, buni davolash kerak emas. Bu normal fiziologik holat. O'tib ketadimi yo biror mashqlar qilish kerak? O'tib ketadimi, o'tib ketmaydimi, bu kasallik emas. Ko'nikishimiz kerak ekan. Tushunarli. Yana bitta savol bor ekan. Ertalab turganimda tizzalarim qotib qolgan bo'ladi. Biroz yurganimdan keyin o'tib ketadi. Shifokorga borishim kerakmi? Andijondan Mushtari Husanova. Albatta shifokorga borishingiz kerak. Endi mana o'zlari aytibdilar. Uzoq vaqt yotganimda og'riydi deyaptilar, yurganimdan keyin o'tib ketadi. Ya'ni kam yurish harakat kerak. Harakatni ko'paytirish kerak. Birinchi bo'lib bu odam yurish kerak. Endi agar tizzada og'riq kuchli bo'lsa, tizzani og'rig'ini ketkazish vaqtida biz bemorga kam harakat qilishni tavsiya qilamiz. Ya'ni tinchlik berish, zo'riqish bo'lmasligi uchun tinchlik beramiz. Lekin bemor tuzalgandan keyin, tizzada og'riqlar qolmagandan keyin qancha ko'p yursangiz shuncha yaxshi deb aytaman. Tushunarli. Bizda yana qo'ng'iroq bor, bog'lanamiz. Labay, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Marhamat, o'zingizni tanishtiring va savolingizni yo'llang. Men Surxondaryodan, tizzam shu yig'ilish borda 2 yil oldin davolandim, hozir achishib bor. Shu oldiring degani, lekin oldirmagan. Shuni oldirish kerakmi yo'qmi? Tizzada suv bor ekan, oldirish kerakmi yo'qmi? Endi tizzada suv degani bu tizza qattan suv bo'ladi, qisqacha tushuntiraman. Tizza bo'g'imini mana mana bu tog'aylani moyi, boshqacha qilib aytganda yog'i yoki suvi deyiladi. Bu внутрисуставная жидкость yoki bo'g'im ichki suyuqligi deyiladi. Bu narsa shamollash natijasida yoki ba'zi bir travma, jarohatdan keyin yoki bo'lmasam boshqa bir faktorlar sababli tizza bo'g'imini ishlab chiqaradigan moyi, suvi ko'payib ketishi mumkin. Tizza bo'g'imini atrofida har xil bursa, ya'ni xaltalar bo'ladi, lotinchasiga bursa, xalta, ana o'sha bursalarda bo'g'imi moyi ishlab chiqariladi. O'sha bursa, ya'ni xaltani shamollashib bursit deyiladi. Ana o'sha bursit bo'lsa, ya'ni sinovit, ya'ni bo'g'imni suvini ko'payib ketishi paydo bo'ladi. Endi uni bemorni oldin ko'rish kerak bu savolga javob berish uchun. Sababi tizza shishini sababi juda ham ko'p. Jarohat olganmilar yoki vaqti-vaqt o'zidan o'zi shish paydo bo'ldimi yoki surunkali sinovit bo'lishi mumkin. Agar surunkali sinovit bo'lib tizza juda katta shishib ketgan bo'lsa, hech qanaqa davolash ta'sir qilmasa, unga hattoki operativ davo tavsiya qilinadi. Endi misol yiqilgandan keyin yoki o'zidan o'zi shish paydo bo'lgan bo'lsa, hech qachon sirazu suv oldirishga harakat qilish kerak emas. Avvalambor dori darmon bilan medikamentoz davolash kerak. Agar dori darmonlar ta'sirida
tizzadagi suv ketmasa, unda punktsiya qilib tizzadagi suvni olishni o'ylab ko'rish kerak. Tushunarli. Abdulhay aka. Shifokor maslahati bo'lish kerak. Aha, rahmat Abdulhay aka. Savollarimiz juda ham ko'p. Teletomoshabinlarimizdan, muxlislarimiz savollar juda ko'p kelyapti. Biz imkon qadar bularni ayrimlarga javob berdik va ayrimlar qolib ketgan bo'lsa, albatta buni shifokorga murojaat etib, bemalol mana shu savollaringizga javob olishingiz mumkin. Jonli efirda biz imkon qadar javob qaytardik. Bu mavzuga keyinroq, keyingi dasturlarimizda ham bir to'xtalib o'tsak juda ham yaxshi bo'lardi. Sizni bergan maslahatlaringiz uchun, ishtirokingiz uchun rahmat. Sizga ham alohida rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hech qachon kasal bo'lmang. Shunaqa shifokorlar ko'paysin. Rahmat. Umrlari uzoq bo'lsin, tanjonlari sog' bo'lsin. Bolalarining rohatini ko'rsam, mendan roziman. Bir umr unutmayman. Rahmat. Sizga ham rahmat. Kasal bo'lmang, o'zingiz asrang. Rahmat. Aziz teletomoshabinlarimiz, shifokor haqidagi ma'lumotlarni Oydin Hayot Live Telegram kanaliga, ijtimoiy sahifalarga joylab qo'yamiz. O'zingizni qiziqtirgan savollar bilan bemalol mana Abdulhay akamga murojaat etishingiz mumkin. Demak, bizni kuzatishda davom etasiz. Hozir navbatni e'lonlarga beramiz. E'lonlardan so'ng esa suhbatimiz oshxonada bo'ladi. Yoqimli, juda ham mazali taom bilan birgalikda yulduzli mehmonimiz ham bor, o'tkazib yubormang. Oydin hayot. Tomosha qilayotganingiz Oydin hayot live dasturi va biz mana mo'jazgina oshxonadamiz. Bugungi oshxonamiz mehmoni Shovotlandiya kafesining 2 filiali bosh oshpazlari Saidjon Matyoqubov va Zafarbek Rahimovlar bo'lishadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shukurlik mehmonlar. Yaxshi keldinglarmi? Charchamadinglarmi? Qalay, charchamadinglarmi? Bugun nimalarni ijod qildinglar bizani oshxonada? Restoran Oydin Hayot Live studiyasida. Endi so'z sizga. Bugun Xorazmni xudo xohlasa baliq assortimentlari, mana tuxum baraklarimiz, kapsulalarimiz, nimalarimiz hammasidan kelgan. Aha, bu nima chiburikimi? Nima bizda chiburik deydi, xorazmchada nima deydi? Xorazmcha gumma. Xorazmcha gumma. Bizda chiburik deymiz. Aha. Varaqni deymiz. Shu, lekin uni yog'siz varianti. Aha. Xamiri bir xil. Buni shu yog'da pishgan, o'zi. Aha, narsasi bir. Aha, aha. Qovuriladi. Bu mashhur tuxum barak. Tuxum barak. Ey, qo'tir barak. Qo'tir barak go'shtligi bo'ladimi? Ha, tuxumligi endi o'zimiz bilgan. Bu Xorazm nonimi? Xorazm noni. Xorazm noni. So'z nima uchun? Baliq uchun, bular uchun ham ishlatsa, bular uchun ham ishlatsa bo'ladi. Baliq turlari qanaqa, nima baliqlar endi? Ha, bu unsiz baliqimiz, qovurilgan. Unsiz, ha, shundoq o'zini yog'ga solgansiz. Chiroyli qilib. Bu un bilan pishirilgan baliq. Bu unsiz. Ha, bu unsizi, bu unlisi. Bir xil baliqmi? Baliq turi qanaqa? Sazan, hammasi. Bir xil, hammasi sazan. Bu un bilan. Bunisi mangalda pishgani. Ha, mangalda ham pishiryapsizlar. Mangalda ham pishirilgan. Ha. Oshpazlarning chevari deydi. Aziz muxlislar, agar siz ham mana shu taomlardan tat ko'rishni istasangiz, albatta sizlarni Shovotlandiya kutib qolamiz. Restoraniga taklif qilamiz. Juda ham yaxshi. Sizlar o'zi avval ham studiyamizga kelgansiz, chiroyli taomlar tayyorlab bergandingiz. Mana shuncha oradan vaqt o'tdi. Shovotlandiyada nima yangiliklar? Menyuda nima o'zgarishlar qo'shildi? Menyuda hali o'zgarishlarimiz yo'q. Mana shu taomlarimiz bor. Xorazm milliy taomlari. Xorazm milliy taomlari. Ha. Yaxshi. Sizlarni professional oshpazligingizni bilamiz. Buni avval ham isbotlagansiz, mana bugun ham. Lekin kichkinagina bir sinov bor bugun sizlar uchun. Bu studiyamizda siz tayyorlagan mana shu Xorazm taomlarini juda ham yaxshi tushunadigan mehmon xonandamiz. Sizli ekspertimiz. Estrada yulduzi Irodaxon Iskandarovani bugun biz studiyamizga taklif etganmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Marhamat. Ko'rdik, keling. Mana shu joy sizga. Marhamat. Bemalol joylashib olib. Assalomu alaykum. Mana endi Iroda, siz Xorazm taomlari haqida ham yaxshi ma'lumotga egasiz. Mana endi sizni bir fikringizni bilmoqchi edim. Munosabatingiz. Albatta, men endi taom, hamma taomni ham yaxshi ko'radi odam. Endi bizada Xorazmda mana hozir mana bolalarimiz nima qilishgan? Eng bizada har kuni o'sha oilamizda hamma xorazmlarning uyida pishadigan taomlar mana shu taomlar. Ayniqsa tuxum baraklari. Ayniqsa tuxum barak mana ko'k barak deydi bizada, keyin endi kadi barak deydi bizada, mana qovoq ham qo'shib pishirishadi. Aha. Baraklarni o'zi turi qanchaga bo'ladi? Baraklarni mana siz aytyapsiz, qovoq, barak, qo'tir barak, qo'tir barak ham bor. Endi turi ko'p, buni
tabga qarab qilaversak bo'ladimi? Har xil ko'katlar bilan. Ko'katlar bilan qilsa ham bo'laveradi. Tovuqli, go'shtli bo'lishi mumkin. Tovuqli, go'shtli endi uni o'sha nimaga qo'shasiz-da? Ichiga qiymaga qo'shiladi. Qiymaga qo'shiladi, tuxumga qo'shiladi. Endi bizda ko'proq endi ozgina yosh kattalarga mana ozgina tuxumni kamroq qo'yib, nimani qovoq qo'shishadi. Endi tez hazm, tez hazm bo'lish uchun. Xamir bo'lgani bilan tez hazm bo'lar ekan. Ichiga qovoq qo'shiladi. Siz Shotlandiya kafesiga borganmisiz? Yo'q, endi boraman. Endi boraman. Tasdiq qilamiz. Sizlarimiz albatta bizni ko'rsatuvingizga ko'p kelishgan, ularni tayyorlagan taomi hammani qoyil qoldirgan. To'g'rimi? Albatta. Siz o'zi qaysi taomlarni bir massa qilib tayyorlaysiz yoki oilangizda qaysi taomlarni yaxshi ko'rishadi ko'proq? Mana shu yerda turgan hammasi mana mana bizada mana qapshirma deydi. Xorazmcha qapshirma deydi mana bu turgani. Uni ham hamisha tayyorlaydi, o'zim ham yaxshi ko'raman juda ham. Bu yoqsiz pishadi. Bayramlarda tayyorlanadimi yoki har kuni tayyorlanadigan taomlar? Bizada bayramda biz har kuni aslida Xorazm xalqi har kuni bayram ekan sizlarda. Mana baliqlarga nima deysiz? Mana unsiz baliq, un bilan mangalda tayyorlangan baliqlar. Har xil turi bor. Bizada endi juda ham Xorazmning baliqlari juda ham shirin. Juda ham mazali, juda ham qovunlari ham bir boshqacha. Bir marta Xorazmda mehmon bo'lganman. Juda ham mehmon yurvaklari bor, toshlarimiz, lekin haqiqatda qovuni tili yoradigan darajada. Demak yigitlar, mana ko'rib turibsiz, ekspertimiz juda ham nozik didlar. Ularni aldab bo'lmaydi. Bizni aldashingiz mumkin. Shuning uchun bitta taklif bor. Iroda bilan men, Barno, barcha ijodiy jamoamiz Shotlandiya kafesiga boramiz. Qachon boramiz Iroda? Boramizmi? Bugun boramiz. Bugun bizni kutasiz. Biz kutamiz. Juda ham yaxshi. Iroda opa, o'zi bilamiz, siz nafaqat sevib iste'mol qilasiz, sevib tayyorlaysiz, hattoki ayrim taomlar sizni qo'shiqlaringizga ham ko'chgan. Bor, qo'shiqlarda ham bor, endi bizada ko'p qo'shiqlarimizda ham shu taomlar qo'shilgan, ashulalar ham juda ham ko'p. Keling, bo'lmasam kayfiyatni ko'tarib olamiz. Navbatni bir chiroyli qo'shiq qilib bersak. Marhamat, Iroda chiroyli qo'shiqlari bilan davom ettiramiz. Ettam, marhamat. Kayfiyat.
Xoyil, rahmat. Chiroyli qo'shiq uchun endi sizni suhbatga taklif etamiz. Yigitlar bizani kutasizlar. Biz albatta Shavot Langiyaga boramiz, to'g'rimi? Suhbat uchun rahmat. Salomat. Marhamat. Marhamat qildim sizni. Suhbatga taklif etamiz. Ajoyib qo'shiq uchun qo'yaverasiz sizlarga mikrofonni. Qo'shiq uchun rahmat aytamiz. Bugun siz yonimizda aslida mehmon ekanligingizdan juda ham xursandmiz. Iroda opa, san'atingizni xalqimiz sevib tinglaydi. Qo'shiqlaringizni baravar aytadiganlari ham bor. Lekin eshitganimiz sizni ilk ustozingiz onajoningiz bo'lganlar, lekin ular shifokor bo'lgan ekanlar. Ha, shifokor bo'lganlar. Bu endi tushlarida berilgan ikkinchi kasblari. Aha. O'sha tushlarida berilgandan keyin shu xalfachilik yo'nalishini nima ustozlardan o'rganganlar. Ojizlar ijro etganlar, to'g'rimi? Albatta, ustozim endi birinchi yoshligimda. Mana hozir sizning onajoningiz bilan birgalikda tushgan rasmingiz, bolalikdagi. Qayerda oldingizlar rasmlarni? Qadrli rasmlar bo'ladi, shunaqa rasmlar. Aha. Bir yoshga to'lmagansiz, adashmasam. Menimcha-da o'sha. O'sha paytdan bilgan ekan. Bilingan ekan, siz estrada yulduzi bo'lishingiz mana ko'rib turibmiz. Rasmlarni qayerda oldingizlar? Topdik-da. Sir. Biz topamiz. Biz topamiz. Iroda, Xorazmda xalq qo'shiqlarini kuylaydigan ayol xonandalarni xalfa deyishadi, to'g'rimi? Va biz bilamizki, siz ham dastlab xalfa yo'nalishida kuylagansiz, ijod qilgansiz. Bizda o'sha xonlik davridan o'zimizga mana oltin meros bo'lib qolgan xalfachilik yo'nalishi bor. Mana hozirgacha ham juda ham ommalashib, juda ham nima bo'lib ketgan hozir xalfa emas, xonadon o'zi yo'q, hamma bizda ayollarimiz, hammamiz xalfa desa ham bo'laveradi, hamma ayta biladi shularni. Xorazmda o'zi har bitta xonadonda cholg'u asoblari bo'ladi va bilasizmi, har o'sha xorazmliklarda qonida bor dedimi? Shunaqa, o'shaning uchun juda ham kuchli san'atga. Qaysi xonadonga kirmang, albatta bitta zo'r qo'shiq aytadi. Doira yoki tor bo'ladi. Siz qaysi cholg'u asbobida chalasiz? Men o'zi yoshligimda sluxachi deding, nima deydi anu? Eshitish qobiliyati. Men notasini nima qilib o'tirmasdan mana qanaqa ashula bo'lsa chalib ketaveraman. Necha yoshdan o'zi kuylagansiz? Ya'ni xalfa. Xalfachilik yo'nalishini o'sha onamning yonlarida borganman, deb hamisha aytganman. O'sha men 5-sinfda bo'lganman. Onam o'sha ustozlarning oldiga borardilar. Endi bizada xalfalar ko'zi ojiza, yosh katta ayollar, mana 60-50 yosh, yosh katta ayollar bo'lishganda yosh qizlar bo'lmagan. Mana endi o'sha yutug'im o'sha yosh qiz bo'lib chiqqanimda, endi shu onamning yonida borganimda o'rganishga, dars olishga borardilar. O'rganishga ustozlarning oldida ko'zi ojiza ko'rmaydi. Shu garmonlarni chalib o'zlari aytardi, onam bilan yonlarida borib mehrim oshganda o'sha o'tirib endi yoshmanda, baribir yosh bo'lsangiz ham tez ilib olar ekansiz. Siz borganda sizda o'sha xalfaga, folklorga qiziqishingiz baland bo'lgan. Baland bo'lgan. Onamning yonida o'sha ustozlari nima qilganlar, mana doira endi usul kerak-ku. Endi bizada xalfalarda u davrda, endi hozir mana erkak doirachilar borishuradi, u davrda nima bo'lmagan, erkaklar, erkak doirachi olib kirish mumkin bo'lmagan. Faqat ayollar bo'lgan. Ayollarning ichida-da, keyin nima bo'lib ketdi bu? Erkak doirachilarni. Qaysi qo'shiq sizning yuragingizga eng yaqin, mana shu xalfa qo'shiqlari ichida? Xalfachilik yo'nalishida bu mana o'sha aytayapman, oltin merosimiz, ojiza xalfalar, sheroziy xalfalar bo'lgan, o'shalarni har bittasi biz uchun eng katta oltin merosda bo'lmaymi va hammasini biz hozirgacha yaxshi ko'rib ijro etamiz. Onamdan o'rganganlarim o'sha yoshligimda, endi bilmaganman san'atga nima bo'lib ketishimni, lekin bittasini aytdim, o'sha kichkina paytimda nima qilardim, shu ведущий biz kichkina paytimizda juda ham ikkita kanal bo'lardi, bitta O'zbekiston kanali bo'lardi. O'sha havas qilardim-da, yaxshi ko'rardim, lekin afsus, baribir nima qila olmadim. Lekin baribir san'at yo'nalishini tanlagansiz. San'at xizmatidasiz, sahnadasiz, e'tibordasiz, to'g'rimi? Albatta. Iroda opa, mana shaxsan o'zimni ham bir savol qiziqtiradi. Insonning ismi uning hayotida ma'lum bir darajada aks etadi deyishadi-da. Bu endi baribir hayotni o'zi ko'p bora isbotlagan haqiqat-da. Iroda ismingiz hayotingizda qanchalik o'rin egallagan yoki ta'siri bo'lgan? Oldin mana yosh bo'lganimda tushunmagan bo'lsam kerak, endi buni period qilganda mana sila voli deydi. Kuchli, matonatli degan ma'noni bildiradi. Mana hozir mana sekin-sekin mana yosh o'tib, ozgina nima deydi, vaqt mana hayot davomida mana endi tushunib yetyapman, shu
baribir endi mana qarashlaringiz o'zgaradi, tajribalar orttirasiz. Albatta, baribir o'ylaymanki, o'sha ism ham insonga barib ta'sir qilar ekan. Shunaqa deb o'ylayman. Iroda bu irodali. Ta'siri bor ayol. Shunaqa deb. Ayolim sizni adashingiz. Bilasiz, xabaringiz bor. To'ylaringizga borganmiz. Albatta, bizning xizmatimizda bo'lganlar, bizning uyimizda mehmon ham bo'lganlar. Rahmat. Buni hozir mana teletomoshabinlarimizning oldida yaqqol aytishim kerak. Irodaxonni ko'p mehnatlari singan, uyda o'sha uyimdagilarni rahmatli ota-onamni, opamni, hamma-hammani yaxshi biladi. Buning uchun sizga alohida rahmat deymiz. Sizni endi xudo xolasa oilamiz bilan to'ylaringizga chaqirasiz. Albatta, farzand to'ylariga albatta kelasiz. Oilamiz bilan sizni hurmat qilamiz. O'rningiz bor. Iroda bo'lmana bo'ldi. Aytib o'tgandek, baribir sizni yaxshi ko'ramiz. Muxlislari juda ham ko'p. Shu kunlarda nimalar bilan bandsiz? Ijodda nima yangiliklar, yangi qo'shiqlar degandek, nima tuhfalar tayyorlayapsiz muxlislaringizga? Endi xudo xolasa ijodda endi boshlaymiz. Ozgina hayotimda yo'qotishlar bo'ldi, o'shaning uchun uzr kechirasiz. Yaxshi qilsin. Endi boshlayman, xudo xolasa. Hammasi oldinda, albatta, ijod oldinda. Siz juda ham chiroyli insonsiz. Sizga ishonamiz. Sizga xalq, sizni muxlislaringiz ishonadi. Hech kimni farzand tog' bilan Allohim sanamasin. Ochiq eslatmoqchimasdim, lekin uzr so'rayman, albatta. Iroda, endi nima ham deya olamiz? Bu yo'qotishlar bo'ladi insonning hayoti davomida, lekin Allohimga kerak bo'lgan ekan. Allohga kerakki, oladi. Shuning uchun hayot oldinda, farzandlaringiz hali oldinda. Ularni baxtiga sog' bo'ling, muxlislarni baxtiga sog' bo'ling. Sizdan hali ko'p-ko'p yaxshi qo'shiqlarni, yaxshi ijodlarni kutib qolamiz. To'g'rimi, Barno? Albatta, albatta. Va albatta, siz bilan boya kelishganimizdek restoranlarga borib mehmon qilamiz. Biz sizni juda ham yaxshi ko'ramiz, Iroda. Shovatlandiya restoranini xodimlari bugundan boshlab Oydin hayot live ijodkorlarini, sizni, bizni albatta ular kutishadi. Shuning uchun hammasi oldinda. Albatta, sizni yaxshi ko'ramiz. Eslasangiz, bundan ancha oldin, 3-4 oy oldin ham men sizga qayta-qayta qo'ng'iroq qilib, studiyaga taklif qilishga harakat qildim. Komandirovkalar bo'lib qoldi, ijodiy safarlar bo'lib kela olmadingiz. Karvon deydik. Ha, tadbirlar bilan band bo'lib qoldingiz va albatta, bugun xursandmiz ishtirokingizdan. Rahmat. Shu o'rinda bir eslatma, aziz muxlislar, Oydin hayot live dasturi sentyabr oyidan, ya'ni sentyabrning 4-chi sanasidan boshlab O'zbekiston telekanalida soat 9:00 emas, balki soat 11:00 da jonli efirini boshlaydi. Shuning uchun aziz muxlislarimiz juda ham xushyor o'zligi bilishadi. Bizni mana endi sentyabr, ya'ni 4-sentyabrdan soat 9:00 da emas, balki 11:00 da kutasiz. Takroriy efirlar esa o'zini vaqtida, o'zini joyida qoladi. Va bundan tashqari, mana shu Oydin hayot live Instagram sahifalari, Facebook, YouTube, hamma sahifalarga albatta obuna bo'lasiz va mana shu ko'rsatuvimiz davomida berib borilayotgan mutaxassislarning foydali maslahatlarini hayotingizga tatbiq etasiz degan umiddamiz. Kechki ko'rsatuvimiz esa, takroriy efir esa 23:00 da O'zbekiston telekanalida bo'ladi. Albatta. Har doimgidek o'zingizni qiziqtirgan mavzular bo'yicha bizga savol yo'llashingiz, murojaatlar yo'llashingiz mumkin. Marhamat, Oydin hayot TV Telegram sahifamiz, kanalimiz sizning xizmatingizda. Biz albatta sizga manzur keladigan, sizga yoqadigan sahifalarni tayyorlashga, mehmonlarni chaqirishga harakat qilamiz albatta. Demak, 4-sentyabrda soat 11:00 dan jonli efirga chiqishni boshlaymiz. Albatta. Iroda, rahmat sizga. Mana oldinda bayram turibdi. Bayram kayfiyati sizga hamroh bo'lsin. Sizni xushchaqchaq, juda ham samimiy ayol xonanda sifatida taniymiz, bilamiz, hurmat qilamiz. Hali hammasi oldinda. Kayfiyat ko'taramiz. Albatta. Sizdan yaxshi-yaxshi ijod namunalari kutib qolamiz. Muxlislarimiz sizni juda ham yaxshi ko'rishadi. Ishlaringizga omad tilaymiz. Doim kulib yuring. Va ko'rsatuvimiz so'ngida bitta sizdan yana ko'tarinki kayfiyat ulashuvchi bitta chiroyli qo'shiq so'raymiz. Va undan avval esa biz teletomoshabinlarimiz bilan xayrlashib olishimiz kerak. Demak, azizlar, shu o'rinda sizlar bilan xayrlashamiz. Kuningiz yaxshi kayfiyatda o'tsin. Buguncha xayr, omon bo'ling. O'zingizni, yaqinlaringizni asrang. Navbat Irodaga. Marhamat. Ketdik. We'll be right back.
bo'lmasam bo'lmas. Hava hey hava hey hava. Hava deyman ey hava deyman ey hava. Hava hey hava hey hava. Hava deysen ey hava deysen ey hava. Hey, hawa. Hawa di sen, hey, hawa di sen, hey, hawa.